Juda ham ko'p odamlar ishga вообще не серьезный bo'lib ketgan. Biz ish chiqaramiz, odamlarga ish topib beraylik deb harakat qilamiz. Чтобы sizlar qiynalmasliklaring uchun. Bir ikkita тупой, долбоёб odamlar bor. Telefon qilishadi-yu, adreslarni tashlab beramiz, ishni tushuntiramiz yana bir marta. Tushuntirgandan keyin ertasi kun telefon qilsak, yo telefonni ko'tarmaydi. 23-iyun kuni bitta долбоёб telefon qilib ish so'ragan. Ishni подробности tushuntirganmiz, ertaga boraman deb. Yana o'sha ham 12 kechasi telefon qilgan. Ishni tushuntirgan menejerimiz полностью tushuntirib bo'lgandan keyin ertaga boraman deb va'da berib qo'ygan. Bugun telefon qilsa nima dedi? Men просто так telefon интересоваться qilgan, telefon qilgan edim. Tamom, menga ish kerak emas dedi. Ey, долбоёб, блядь, agarki senga ish kerak bo'lmasa, нахуя telefon qilasan bizni menejerlarga? Нахуя vaqtini olib o'tirasan? O'zbekistondan bitta долбоёб ishga kelgan edi. Taksi pulini to'lab bergan edik. 2-3 kun ishladi. Men Tinkoff karta olishim kerak deb pasportini menejerdan olib qochib ketibdi endi. Kiyimlarini yig'ib qochib ketibdi. Unga 15 ming rubl to'lagan. Ishlagan bo'lsa 3-4 ming rubl ishlagan, tamom. Bir kunmi, 2 kun ishga chiqqan, qochib ketgan. Mana bu haromxo'rni pasportini, nom familiyasini ko'ryapsizlarmi? Bunday itlarga yana qanday qilib ishonish mumkin odamlarga? Aytinglarchi qani? Shuncha harakat qilyapmiz, shuncha ishlar topib beryapmiz, shuncha harakat qilyapmiz, lekin bizni подводить qilib ketishyapti. Конкретный ishlarni topib beryapmiz. Mana shunaqa cho'chqa долбоёб larni orqasidan kompaniya ham xohlamaydiki, har kimlarga bilet olib berishdi, har kimlarga taksi pulini to'lab berishdi. Akalar, opalar, nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga o'tib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni.